Rossiya rahbari Vladimir Putin Toshkentda matbuot anjumanda ishtirok etdi. Vladimir Putinning matbuot anjumandagi asosiy bayonotlari. Ukrainaning haqiqiy egalari uning hokimiyatidagi qabul qilingan nomaqbul qarorlar uchun javobgarlikni o'z zimmasiga olmaydiganlarini kelajakda almashtirishi mumkin. Ukraina qonuniga muvofiq, hozirda mamlakat yagona qonuniy hokimiyat bu parlament va Oliy Rada spikeridir. Uzoq masofaga mo'ljallangan qurollardan foydalangan taqdirda Rossiya qurolli kuchlari yana sanitariya zonasini yaratish bo'yicha qaror qabul qilishga majbur bo'ladi. G'arbning provokatsiyalari tufayli global mojaro xavfi yuzaga kelmoqda. Biz Ukrainada harbiy muhandis niqobi ostida g'arb yollanma askarlari borligini yaxshi bilamiz. Ukraina jang maydonidagi vaziyatni o'zgartira olmayapti. Ular qanchalik ko'p urinishsa, shuncha ko'p yo'qotishlarga uchraydi. Taliban Afg'onistonning amaldagi hukumatidir. Biz ular bilan munosabatlarni o'rnatishimiz kerak. Chunki bu hozirgi kundagi real vaziyat. Afg'onistonda muammolar bor. Ularni inkor etib bo'lmaydi. Talibonning Rossiya terrorist tashkilotlari ro'yxatidan chiqarilishiga izoh bermayman. Lekin bu mavzu muhokama qilinyapti, dedi Vladimir Putin. Agar taslim bo'lsak, Hamas va'da qilganidek qirg'inlar, qotilliklar va zo'rlashlar qayta-qayta sodir bo'ladi. Agar taslim bo'lsak, barcha isroillik garovga olinganlarni qaytarib ola olmaymiz. Agar taslim bo'lsak, terrorizmga, Eronga, butun yovuzlik o'qiga va bizning hayotimizga rahna solayotgan barchaga katta g'alabani topshiramiz. Men umidsizlikka tushmayman va Isroilning to'liq g'alabasigacha taslim bo'lmayman, dedi Netanyahu. Chexiya bosh vaziri Ukraina tomonidan xorijdan olingan qurollardan Rossiya hududida joylashgan nishonlarga zarba berish uchun foydalanish mumkin deb hisoblaydi. Agar NATO bosh kotibi yoki boshqa birovning Ukraina unga xorijdan yetkazib beriladigan qurollardan foydalanishi mumkinligi haqidagi bayonotlari haqida gapiradigan bo'lsak, menimcha bu mantiqan to'g'ri. Ukraina o'zini himoya qilayotgan davlat. Hujumga uchragan mamlakat sifatida u o'z mudofaasi uchun barcha imkoniyatlarni ishlatishga haqli, deya ta'kidladi u. Polsha shu kungacha Ukrainaga qo'shin yubormagan, ammo kelajakda bu sodir bo'lishi mumkin. Polsha tashqi ishlar vazirligi. Vazirlik shuningdek, rossiyalik diplomatlarning harakatiga cheklovlar mamlakatdagi sabotaj bilan bog'liqligini qo'shimcha qildi. Niderlandiya hech qachon Ukraina Rossiyaga zarba berishni istisno qilmagan. Bu haqida mamlakat mudofaa vazirligi rahbari Kaysa Ollengren ma'lum qildi. Men buni hech qachon inkor etmaganman. Ukraina urush holatida. Bunday vaziyatda ular Rossiyaga zarba berishga majbur bo'lishlari mumkin, deya ta'kidladi Ollengren. Vladimir Putin Yevropa bilan qurolli mojaro ehtimoli haqida. Doimiy avj olish jiddiy oqibatlarga olib kelishi mumkin. Agar Yevropada bu jiddiy oqibatlar yuzaga kelsa, Qo'shma Shtatlar kuchli qurollar sohasidagi tengligimizni hisobga olgan holda o'zini qanday tutadi? Aytish qiyin. Ular global mojarolarni xohlaydilarmi? Menimcha, ular muhim qurollar sohasida muzokara olib borishni xohlashgan, dedi Vladimir Putin. Norvegiyaning Falastinni mustaqil davlat sifatida tan olish qarori rasman kuchga kirdi. U hukumat saytida e'lon qilindi. Portugaliya, Belgiya, Lyuksemburg va Sloveniya Falastinni rasman tan olishga tayyorlanmoqda. Mirziyoyev Putinni uyiga taklif qildi. Ikki rahbar tonggi soat 3 gacha yuzma-yuz muloqot qildi, dedi Rossiya rahbarining matbuot kotibi. Bu tashrif so'nggi 4 yil ichida Rossiya rahbarining birinchi 3 kunlik davlat tashrifi bo'ldi. Chunki bu yerda muhokama qiladigan ishlarimiz ko'p. Rossiya O'zbekiston iqtisodiga ko'p sarmoya kiritgan. Bu yerda amalga oshirayotgan loyihalarimiz ko'p, deb tushuntirdi Dmitriy Peskov 3 kunlik tashrif sabablarini. Davlat rahbarlarini chinakam shaxsiy do'stlik bog'lab turadi, dedi matbuot kotibi. Kadrlar tanqisligi Ukraina qurolli kuchlari uchun asosiy muammoga aylanadi. Hatto Kiyev g'arbdan harbiy yordamni saqlab qolgan taqdirda ham. NBC News. Rossiyaning zarbalari natijasida Ukrainadagi mutlaqo barcha issiqlik elektr stansiyalari shikastlangan yoki vayron qilingan. Ularning umumiy elektr energiyasini ishlab chiqarishdagi ulushi hozir 5% dan oshmaydi.
Belgiya Ukrainaga qurollarni faqat Ukraina hududida qo'llash sharti bilan o'tkazmoqda, dedi bosh vazir. Rossiya o'zbekistonlik mehnat migrantlari uchun munosib mehnat sharoitlari va ijtimoiy himoyani ta'minlash uchun hamma narsani qiladi, dedi Rossiya rahbari. Vladimir Putin bu haqida Toshkentga qilgan amaliy tashrifi chog'ida aytib o'tdi. Rossiya hukumati biz bilan ishlayotgan O'zbekiston fuqarolariga munosib mehnat sharoitlari va ijtimoiy himoyani ta'minlash uchun kerak bo'lgan hamma narsani qilmoqda va bundan keyin ham qiladi. Rossiyada 1 milliondan ortiq O'zbekiston fuqarosi yashab, mehnat qilyapti. Shavkat Miromonovich bunga hamisha yuqori e'tibor qaratadi. Hozir ham bu haqida gaplashdik. Biz ularning Rossiya iqtisodiyotini rivojlantirishga, ayniqsa qurilish, uy-joy kommunal xo'jaligi, xizmatlar, transport va logistika kabi jadal rivojlanayotgan tarmoqlarga qo'shayotgan salmoqli hissasini yuqori baholaymiz, deya ta'kidladi Vladimir Putin.